Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan eng arzon Spark narxlarini ko'rib chiqamiz birgalikda. Bunda bizga AvtoElon ilovasi yordam beradi. Birgalikda ko'ramiz. Endi o'zingiz ham bemalol ko'rishingiz mumkin. Kimdir o'shani sani ko'rishga ham erinadi. O'sha erinchoqlar uchun. Ana o'zimiz ko'rib gapirib beramiz. Viloyatda Toshkent tanlaymiz. Ko'proq Toshkentda Spark sotiladigan. Spark ko'proq ham haydaladi ham sotiladigan joy Toshkent deb o'ylayman. Toshkent. Boshqa viloyatlarda ham ko'p, lekin Spark Toshkentda ko'proq Matiz bilan Spark. Pozitsiya. Qaysan eng arzon bo'ladigan bo'lsa, birinchi pozitsiya albatta. Yili. Yili shart emas, biz narxini ko'ramiz. Narxi, xo'p. 20 millionga Spark bermaydi-yu. Mayli, 30 milliondan deylik, 30 ga ham bermaydi. 3000 dollardan. Xo'sh. 4000 dollar atrof oralig'idagi Sparklarni ko'ramiz. Bormikan shu narxlarda bo'lsa, arzon hisoblanadi. Rasmi bilan kerak bizga. Yoqilg'i turi hammasi, rangi hammasi. Yurgani ham shart emas. Ketdik. Ye, bittagina bor ekan. 3900 dollarga birinchi pozitsiya Spark 2011 yil ishlab chiqarilgan. Mana ko'rishingiz mumkin, rangi oq. Probegi qani probeg? Bo'ldi, mana shu bitta bor ekan. Xo'p, Toshkentda mexanika kami yo'q, bu oxirgi narxi deyilyapti. Benzinda yuribdi. Yurgani 550 ming km. Probek. Xo'p. Spark birinchi pozitsiya, 3ta detalda kraska bor ekan. Taqalgan narxi 3900 dollar, gaz balon 65 talik qo'yilgan ekan. Va 4ta yangi balon qo'yilgan. Bo'ldi. Bundan arzoni yo'q ekan. Demak, undan tepasini ko'ramiz endi. Bu yog'iga 3900 dan 5000 gacha ko'raylik endi. Ketdik. 2013 yil ishlab chiqarilgan 4800 dollarga Spark bor. Ana metallik svet. Birinchi pozitsiya простой. Mexanika rangi kumush rangi. 225 ming km yurgan probegi. 4-chi pokoleniya metani bor ekan. Bir qo'l haydalgan avtomobil 4800 dollar. Bir narsani esdan chiqaribman. Hozir to'g'rilab qo'yamiz telefon raqamini. Hozir buni aytaik, keyin mana nomeri 93lik kod bilan 165 22 72. Bu 4800 dollarlik Sparkda narxi. Endi qaytamizda boyagini qidirib topamiz. U ham chiqib keladi hozir, uni ham qo'yamiz. Yana bitta 2011 yilga 4800 ga Spark bor ekan, rangi oq. Birinchi pozitsiya. O'zi ham Spark benzin Nexia bilan bir xil bo'lib qoldi narxlari. Audio sistema bor. Gidravlika, rulli gidravlika.
Ana çıxol taqilgan avtomobilga. Lekin salon prostoy. Telefon raqami 90'lık kod bilan 012 74 20 ve 91'lik kod bilan 320 00 45. Yengisi 4300 dolarga bor ekan. Spark birinci pozisyon 2012 yılı ishlab chiqarilgan. Kechqurun olingan ekan, rangi oq. Kechqurun hech narsa ko'rinmaydi hamda bu mashinada. 230 bin kilometre yürüyen, gaz o'rnatilgan. Gidravlik ekan rol, audio sistemi bor. Toshkentda bular hammasi ko'rsatayotganlarim 4300 dolar aytilishi. Telefon raqami 93'lik kod bilan 547 16 51. Keyingisi mana kami bor deyilgan 4700 dollarga qora Spark. Qora Mers stop qo'yilgan. 3-chi pozitsiya bo'lsa kerak, shox qo'yilgan. Ustiga hop, saka diskasi bor. Yo, birinchi pozitsiya ha. Bezelgen ekan anrog'i saka diskka qo'yilgan kirich qilingan birinchi pozitsiya, lekin aslida 2010 yil ishlab chiqarilgan mexanika 400 kilometr deganmi? Ya unaqa bo'lmasa kerak, qaytarilgan bo'lishi mumkin. Kapotida petno bor, qolgan joyi toza deyilyapti. Telefon raqami 99'lik kod bilan 882 82 92. 4700 dollarga yana bitta Spark. Toshkentda birinchi pozitsiya yil 2013 yil ishlab chiqarilgan. Buni variantga berilar ekan, ya'ni arendaga. Rangi oq. Chuqur taqilgan. Qolgan joyi shunday turib turadimi? ming kilometr yurgan probegi. Tonirovka ruxsati bor ekan 100%lik. Mashina polni hadoya qilingan. Korobka qilingan, mashina bir qo'l ekan. Ikkita petnosi bor deyilyapti. 4700 dollar. Buni qarang, boshiga 1500 dollar berasiz. Va keyin mana bu ko'rib turganingiz nima yozilgan? Arenda 24 255 deyilyapti. Gaplashib olasizlar telefon orqali, mana nomerini aytaman. 94'lik kod bilan 665 73 00. Hop, mana 4100 dollarga Spark bor ekan. Temnesini deyiladi rangi. Hop, birinchi pozitsiya Spark, endi qilingan ekan, shox qo'yilgan. Saka diskka qilingan, tumankalar qilingan. Qanot qo'yilgan ekan. Mana saloni ham. Salonda ham chiroyli qilingan ekan. Chuqur taqilgan. 2011 yil ishlab chiqarilgan Spark. 350 bin kilometr yurgan probegi. Benzinde 4100 dollar aytilyapti. Toshkentda turibdi. Telefon raqami 90'lik kod bilan 917 12 12. Şimdi yana ko'ramiz. 4500 ga Spark. Yashil rang. Birinchi pozitsiya 2011 yil ishlab chiqarilgan.
Qolgan ma'lumotlarni telefon orqali so'rab olasizlar. Rasmini ko'ramiz. Telefon raqami 99'lik kod bilan 898 1074. Yana bitta Oxpark 4500 dollarga birinchi pozitsiya, yil 2011 yil ishlab chiqarilgan benzinda chiqol taqilgan. Qolgan ma'lumotlar telefon orqali so'raladi. Telefon nomeri 94'lik kod bilan 626 76 61. Keyingisi 4600 dollarga bor ekan Spark qora. Chevrolet Spark 1-pozitsiya. Yil 2012 yil ishlab chiqarilgan. Toshkentda benzinda turibdi. 259 ming kilometr yurgan probega. Rasmlarda ko'ramiz, mana bu yerda belgilangan joyda petnosi bor. Mana monitor qo'yilgan ekan. Bar o'rnatilgan, chiqol taqilgan. $4600 dollar aytilyapti. Telefon raqami 94'lik kod bilan 647 98 75. Yana bitta kumush rang Spark sotiladi. $4600 dollar, 1-pozitsiya, 2011 yil ishlab chiqarilgan. 167 ming kilometr yurgan. Probega benzinda turibdi. Daiwa ekan bu. Orqada Daiwa emblema qo'yilgan ekan. O'zi Chevrolet. Bo'ldi. $4600 dollar Toshkentda. Telefon raqami 94'lik kod bilan 650 69 77. $4800, $5000, $5000 arzonroq yo'qmikan? 4500 ga bor ekan. 1-pozitsiya, yil 2011 yil ishlab chiqarilgan. Kumush rang, 330 ming kilometr yurgan. $4550 dollar aytilyapti narxi. Balonlari yangi. Bar o'rnatilgan, chiqol taqilgan. Telefon raqami 99'lik kod bilan 521 17 31. Yana ko'ramiz. Mana 3900 ga boyagi. Birinchi ko'rganimiz, nomerini aytmagandim. Mana endi ko'ramiz nomerni. 90'lik kod bilan 973 14 43. Esinglarda bo'lsa, boya videoni boshida ko'rsatgandim. Shuning raqami. Bu yog'i 5000, 5000. Mana 4300 dollarga bor ekan. Delfin Svet 420 ming kilometr yurgan probega, yil 2011 yil, 1-pozitsiya. $4300 dollar aytilyapti. Hop, yangi bamfer qo'yilgan ekan old tomoniga. 15'lik diska balon qo'yilgan. Motor, hadavo yaxshi qilingan. Benzinda ham, gazda ham yaxshi yuradi. Aniq oladiganlar kelishamiz deyilgan. Ya'ni kelishlar berishadi. Rasmlari mana. Ustiga shox qo'yilibdi. Shoxi bor ekan. Balonlari yangi.
Telefon raqami 99'lik kod bilan 890 8707. Törmün 300'ge yana bitti oq Spark borakan. Birinci pozisiya yil 2012 yil ishlab chiqarilgan. Xo'sh, chiqol taqilgan. Qo'shimcha ma'lumotlar yo'q. 4300 dollar. Telefon raqami 90'lik kod bilan 045 27 70 ve 93'lik kod bilan 544 55 15. Keyingisi 4500 pasroq qilishga yuraylikchi yo boshqa yo'q ekan. Mana bu 4500 dollarga aytilgan Sparkni ko'ramiz. Birinchi pozitsiya 2011 yil ishlab chiqarilgan Spark. Mana sakadiskga qo'yilgan, qoraga bo'yilgan, tumanga ham qo'yilgan ekan. Mana shu ikkita rasmi bor. Gaz qo'yilgan. Oyna isitgich qilingan ekan. Toshkentda bu ham. Telefon raqami 99'lik kod bilan 828 42 33. Mana shu eng arzoni 3900. Bu yog'i ketyapti tepaga qarab 5000 gacha. Vala 5000 gacha belgilaganlarim bu birinchi pozitsiyalar. Demak, ancha qimmatga chiqib ketadi ko'tarilsa. Hozir bu eng arzonlarini ko'rsatdim sizlarga. Toshkent shahridagi turgan Sparklar. Xayr, salomat bo'ling.